Manaqa traktor Mana. oldim, kichikroq bo'lib qoldi. Mana shu diski barabarimizni oluvdik. Bizni traktorimiz sal kattaroq ekan. Bizni traktorga sal kichiklik qilar ekan bu. 18 talik diska baraban. Mana yangi hali yerda islamadi, mana ballonlari ham papigi bilan. Mana diskalar. Mana bu oqidagi katogini ham qildirib qo'ydim. Biz shuni sotib sal katta 24 taligida olmoqchimiz. Mana Xitoydan olib keltiruvdik. Hamma yo'q, zo'r. Bizni traktorimizga jicha kichiklik ekan bu. Bizni traktorimiz katta haydov texnika edi. Mana mochishlari ham kattadan. Mana loy tozalaydigan hamma yo'g'i bor. Tayyor mana g'ildiragi o'rtada. Orqada 9 ta, oldida 9 talik chish. Mana katoklarini ham dahshat qilib qildirib qo'yuvdim mana. Mana. Shuni sotib yuboramiz. Xaridor bo'lsa nomerimizni qo'yamiz. Shu nomerga telefon qila olasizlar.